ba'zan menga qiziq. Men sening xotirangda qanday bo'lib qolganman. Sen anchadan beri qo'limdan tutmaysan, qalaysan deb yozmaysan, sabab izlamaysan. Biz bir-birimizga deyarli begona bo'ldik, holbuki bir paytlar sen menga eng yaqin eding. Men o'sha vaqtlarni qaytarishni istamayman. Kim haq, kim nohaq ajratishni ham istamayman. Shunchaki ba'zan shahar jim bo'lganida o'ylab qolaman, meni qanday eslaysan. Hozir oynaga qarab turgan men emasman o'sha kuchli bo'lishni o'rgangan men ham emasman. Men seni ko'rib o'zimga ishonganimdan ham ko'proq senga ishongan ayol edim. Men sening xotirangda qanday bo'lib qolganman. Ayt, hech bo'lmasa o'zingga ayt. Seni titrab sevgan o'sha ayolmi yoki indamay ketgan o'sha ayolmi? Men esa xohlayman og'riq bo'lib emas, so'nggi so'zlarning aks-sadosi bo'lib emas. Bir paytlar bizga chin dildan ishongan ayol bo'lib qolay. Sen bilmaysan men qanday ayol bo'lib qoldim. Endi seni kutib deraza yonida o'tirmaslikni o'rgandim. Endi ichim og'risa ham tinchgina ketishni bilaman. Ko'chalardan seni izlamayman, eski xatlarni ham ochmayman. Lekin ba'zan tushuntirishdiyin bir narsa bor, hatto o'zimga ham. Bizning qo'shig'imiz tasodifan yangrab qolsa men yig'lamayman deyarli. Faqat bir necha soniyaga sen bilan birga bo'lgan o'sha ayol qaytib keladi. Men sening xotirangda qanday bo'lib qolganman. Ayt, hech bo'lmasa o'zingga ayt. Seni titrabcha soniyaga sen bilan birga bo'lgan o'sha ayol qaytib keladi. Bir paytlar boshqacha sevishni bilmagan ikki inson. Va bilasanmi, endi sening qaytishingni men kutmayman. Menga faqat bitta narsani bilish qiziq. Sen meni eslaganingda o'sha yerda hali ham men bormanmi? O'sha sening yoningda kulgan ayol, ko'zlaringga ishongan ayol, yarimta emas butun borlig'i bilan sevgan ayol. Men sening xot
balki buni endi bilolmasman. Lekin agar xotirangning bir chetida qolgan bo'lsam, meni qo'yib yuborging kelmasin. Men og'riq bo'lib qolmay, unutilishi kerak bo'lgan o'tmish bo'lmay, bir paytlar seni sevgan va o'zligidan qo'rqmagan o'sha ayol bo'lib qolay. Agar bir kuni sukunat orasida yana meni eslab qolsang, hammasi qanday tugaganini eslama. Eslagin, men seni qanday quchishni bilganimni. Menga endi javob